Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum. Bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Shunda bizning yangi chiqqan video roliklarimizni o'tkazib yuborasiz. Sizlar bilan men Xurshid Vlog aziz do'stlar. 8-chi mini rozgirishga start berdik. Bilet narximiz 500 rubl, ofshi kolesa biletlar 399 dollardan iborat. 60 ta pul konvertlari bor. Glammasi 1000 dollar. Shoshiling, gazni bosing, ekranda beraman deb priyazna qilingan. Bemalol 500 rubl tashlab o'yinga qatnashda davom eting. Bir kun, ikki kunning ichida o'yinimizda o'tkazamiz. Hammalaringizga omad tilayman. Faqat qo'llab-quvvatlashda davom eting azizlar jigarlar. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum barodarlar, xush kelibsiz va kanalimga xush kelibsiz do'stlar aziz. Hashtum bozis mini va startodem gaz azerka ekranda beraman deb priyazna dorat. Narxi biletim 500 rubl, ofshi kolesa biletim 69 dollar, ofshi prizdor 69 iborat. Glammasi 1000 dollar, bar 200 dollar, 100 dollar, 2000, 3000, 5000 hammas baroy shuma gash azakni ekramas berman gasap priyazna doram 500 rubl roykada bo'ldi va ishtirok qilgan hamma tomon omadlar bo'lsin yangi durusba finala aniqlanadi hamma tomon omad.